Abdulloh ibn Muborak shunday hikoya qiladi. Bir yil Makkada qurg'oqchilik bo'ldi. Xalq 3 kungacha istisqo, yomg'ir so'rash namozini o'qidi, ammo yomg'ir yog'avermadi. Shunda o'zim yolg'iz duo qilay deb xalqdan chetlandim va bir g'orga kirdim. Shu payt bir habash qul kirib, 2 rakat namoz o'qishga kirishdi. G'or qorong'u bo'lgani uchun u meni ko'rmadi. Qul boshini sajdaga qo'yganicha, "Ilohim, bandalaring 3 kun yomg'ir so'rashdi, bermading. Sening izzating haqqi, yomg'ir yubormaguningcha boshimni sajdadan ko'tarmayman", deb duo qildi qul. Shunda u hali boshini ko'tarmay turib, yomg'ir quya boshladi. U o'rnidan turgach, uning ortidan ergashdim. Bir hovliga kirib ketdi. Birozdan so'ng hovlidan bir kishi chiqib keldi. Men unga qul sotib olmoqchiligimni aytdim. Uy egasi menga bir qulini ko'rsatdi. Boshqasini so'radim. Yana bittasi boru, saldangasaroq. Sizga to'g'ri kelmaydi, dedi uy egasi. U o'sha qul edi. Men uni 20 dinorga sotib oldim. Shunda qul menga, "Ey ibn Muborak, meni nega sotib oldingiz? Men sizga xizmat qila olmayman", dedi qul. Uni uyga olib keldim. U tahorat qilib namoz o'qidi. Sajdaga borganida nimadir deb pichirladi. So'zini eshitish uchun yaqinroq bordim. U, "Ey sirlar sohibi, sir fosh bo'ldi. Men tanilib qolganimdan keyin ortiq yashashni istamayman", deb iltijo qilayotgan ekan. So'ng bir muddat jim bo'lib qoldi. Qarasam qul o'lib qolgan ekan. Ha do'stlar, qissadan hissa shuki, hayotda shunday insonlar borki, ular avliyodek Allohga yaqin bo'lishadi, lekin biz uni sezmaymiz. Ular buni sezdirishmaydi. Ular riyokorlik qilishni xohlashmaydi. Barchamizga xolis Alloh uchun ibodat qilish nasib qilsin.